Mana vanderkot o'riklari. Sliva. Orqasida vanderkot. Eng erta pishar o'riklar ertangi joylar uchun juda ham zo'r effekt beradi. Sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Bizda Voha tomonlarda Jizzax, Buxoro, Samarqand, Sirdaryo bu tomonlarda o'rik zo'r effekt beradigan joylar hisoblanadi. Ertagi o'riklardan foydalansalaring, korobkaga juda ham qimmat vaqtida chiqadi. Like bosamiz. Kuzatishda davom etinglar. Karmellar yuklash jarayonidamiz. E'tibor berib ko'rishlaring mumkin. Do'stlar, bitta ma'lumot sizlarga qisqacha. Agar Karmen nokni yuk mashinaga urmoqchi bo'lsalaring, doim esingizda qolsin. Uni ustiga chiqib tepalab bosishlarini maslahat bermayman, chunki bulangan joyi juda ham mo'rt bo'ladi, chunki suv o'tish boshqa o'simliklarga qaraganda tekis rivojlanmagan, shu aylanib o'tishini hisobiga bu yeri mo'rt bo'ladi. Shu sababdan ustiga chiqib bosmasdan o'zini hol olib borsalaring, inshaalloh xudo xolasa 100% sifatli yetib boradi. Shu sababdan holi yuklashlarini maslahat beraman. Ma'lumotlarga bitta like bosamiz. Karmen noklar tugashni boshladi. Do'stlar, shoshilamiz. Zakaz qilganlar hammalariga yetadi. Yangitdan zakaz qilmoqchi bo'layotganlar shoshilib olamiz. Talash bo'ladi. E'tibor berib ko'ringlar. Mana 20 nomer. Qani kim shu mashinani egasini taniydi? Gulistondan, Sirdaryodan kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar.